shahridagi markaziy dehqon bozori chorrahasida bunyod etilayotgan balandligi 6,5 metrni tashkil etuvchi mazkur yo'l o'tkazgich ko'prikka o'zida qator qulayliklarni mujassam etgan. Mana hozir yonimda Navoiy ko'priklardan foydalanish mutar korxonasi ish yurituvchisi Albert aka Karimov turibdilar. Mana shu loyihaning umumiy qiymati qancha? Qolaversa, qulayliklar haqida bizga tushuncha bersangiz, kimlar tomonidan qurilyapti? Yordamchi tashkilotlar kimlar? Navoiy shahar Amir Temur va G'alaba shoh ko'chalari kesishmasida barpo etilayotgan yer usti piyodalar o'tish joyi ko'prik umumiy qiymati 15 milliarddan oshiqroq. Bu ko'prikka buyurtmachi tashkilot Navoiy mintaqaviy yo'llardan foydalanish davlat unitar korxonasi bo'lib, ko'prikning loyihasini Toshkent professional proyekt mas'uliyati cheklangan jamiyat tomonidan ishlab chiqilgan. Ko'prikning bosh pudratchisi bo'lib Navoiy ko'priklardan foydalanish unitar korxonasi olib bormoqda. Bu ko'prikni qurishdan asosiy maqsad mana Navoiy shahrining viloyat markazining eng gavjum chorrahalaridan biri hisoblanadi. Sababi mana dehqon bozori, buyum bozori yana ko'p tashkilotlar shu atrofda joylashgani uchun piyodalarning o'tish sur'ati juda ko'p. Texnikalarni, odamlarni xavfsizligini ta'minlash maqsadida mana shu ko'prikni qurilish rejalashtirilgan. Ko'prik mana ko'rdingizlar oxirgi yakunlovchi bosqichiga kirgan. Pardozlash ishlari davom etmoqda. Bu ko'prikni qurishda yordamchi tashkilotlardan mana Janub sanoat montaj tashkiloti mana bu platformaning firmalarini hamda mana Zontekni firmalarini korxonasida yasab tayyorlab element qurilish montaj mas'uliyati cheklangan jamiyat tomonidan bevosita obyektni o'zida mana montaj qilinmoqda. Mana shu ko'prik qurilishidan oldin aholi o'rtasida juda ko'p savol tug'iladi. Ya'ni bu ko'prik qurilsa balandligini hisobga olganda o'sha yosh bolali onalar bor, qolaversa nogironligi bor fuqarolar bor, keksa yoshli otaxon onaxonlar bor. Bular uchun qanaqangi qulaylik yaratiladi qo'shimcha ravishda mana shu ko'prikda? Mana shu chorrahadan piyodalar o'tish sur'ati 1 minutga 400 odam tashkil etadi. Mana shu ko'prik qurilishida bevosita mana zinadan tashqari kolyaska va aravachalarni olib chiqish uchun pandus ko'zda tutilgan. Undan boshqa nogironligi bor, keksa, yoshdagi odamlar uchun to'rtta tomonga to'rtta bir tonna yuk ko'tarish quvvatiga ega bo'lgan lift ko'zda tutilgan. Shaharga ham chiroy beradi, ham piyodalar o'tish xavfsizligini ta'minlaydi, hamda mana shu ko'prik ostidan o'tadigan avtomobillarni ham yurish jadalligi oshadi. Ma'lumot o'rinda aytib o'tamiz, mazkur ko'prik davlatimiz mustaqilligi bayrami arafasida topshirilishi rejalashtirilgan.